Lekin en katta musibet biz dünyada tadbirkorlik qilaman deymiz, boshqa qilamiz, agar ozgina bankrot bo'lib qolamiz, hisobimiz yoki tadbirkorligimiz orqasidan yaxshi o'zimiz o'ylagan natijaga erisha olmasak, buni xalq tilida bankrot deb aytamiz. Ha buni payg'ambar alayhisalom muflis dedilar, muflis. Bir kuni bir voqea bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom sahobalar bilan mana shunday o'tirgan paytlarda sahobalardan so'radilarki, "Atadruna mal muflis?" Bankrot kim bilasizmi deb so'radilar. Bankrot kim u bilasizmi? Deb so'ragan savollariga Payg'ambar alayhisolamning bir odatlari bor ekanki, bir masala aytishdan avval sahobalarga o'zlari o'sha masalani savol qilib tashlab qo'yarganlar, so'rarkanlar. Ularni bilmasligidan ham xabarlari bor, lekin so'rarkanlar. O adam cevap beradi, cevap bera olmasa, bütün e'tiborini bu yoqqa qaratadi. Nimaga buni javobi deb turib. Shunda sahobalar aytishdiki, "Qolu ya Rasululloh, al muflisu minna." Yoki fina. "Mallazina ralahu wala dirhamu wala dinaru." Ey Allohning Rasuli, muflis, ya'ni bankrot degani shundoq odamki, uni dirhami bo'lmasa, dinori bo'lmasa, hech narsasi qolmagan odamni bankrot deb tushunamiz, muflis deb tushunamiz dedilar. Shunda payg'ambar alayhisalom undoq emas dedilar, o'zlari to'g'rilab qo'ydilar. Muflis degani nima dedilar? "Man ata yawmal qiyamati bil hasanati faqat ata bi siyami." Qiyomat kuni Allohning huzuriga ko'pgina bir yaxshiliklar bilan keladi bir odam. Juda ham ko'p bo'ladi yaxshiligi. Dunyoda juda ko'p yaxshilik qilgan. Faqat ota bisiyamihi, u odam rozasi bilan keladi. Chunki roza tutgan edi, rozasi bilan keladi. Vasolatin va namoz bilan keladi. Namozni ham o'qigan edi u qoldirmasdan. Va zakatin va bergan zakotlari bilan keladi. Au sadaqatin yoki sadaqasi bilan keladi. Qarang, yo zakot yoki sadaqa deb aytdilar. Chunki hamma odam ham zakot bera olmaydi-ku. Yoki sadaqasi bilan keladi odam dedilar. Va yana aytdilar orqasidan. Shatama haza. Va qad shatama haza. Va daraba haza. Va ahoda mali haza. Va safaki dima haza. O'sha namozxon namozni ham o'qiyversin. O'sha ro'zador ro'zasini ham tutaversin. O'sha zakotini beradigan odam zakotini ham beraversin. Ihsonini qiladigan ihsonini ham qilgan bo'lsin. Lekin keladi. Alloh taolo shundoq deydiki, bu odamni savobini olib boshqa odamga beradi. Nima uchun? Chunki bu odam falon paytda falon odamni orqasidan g'iybatini qilganida bu odam deydi. Bu odam zakotini bergan, lekin falon paytda falonchini orqasidan so'kkan bu odam deydi. Falon odamni orqasidan bu odam gapirgan, haqorat qilganida bu odam deydi. Tutgan ro'zasi, o'qigan namozi, bergan zakotlari, ehson, sadaqalari hammasi infoqlarini savobini olib o'sha g'iybat qilingan odamga berib yuboriladi ekan. Payg'ambar alayhisalom muflis deb turib mana shuni aytdilar. Dunyoda qancha ter to'kadi, savob ko'paytiraman deb. Qancha mashaqqatlarni qiladi? Lekin qiyomat kuni buni foydasini, samarasini ko'rmay qoladi dedilar. Eng katta muflis, eng katta bankrot ana o'sha odam bo'ladi deb aytdilar. Bu yomon bu narsa. Juda og'ir musibat bu. Nima uchun namozlar o'qiymiz? Nima uchun ro'zalarni tutamiz? Mashaqqatni his qilib tutamiz. Qachon ajrini beradi Alloh? Namoz o'qiganimizda ajrini beradi, namoz o'qiganligimiz uchun u namozni mashaqqatini his qilganimizdan keyingini savobini beradi. Ramazon ro'zasini tutamiz, Ramazonni mashaqqatini his qilamiz, ana undagi ajrini beradi. Zakotlarni berib boshqa-boshqa qilsak-u, lekin qiyomat kuni buni mevasini, ajrini ko'ra olmaslik bu eng katta musibat bo'ladi.